haqiqatga tik boqmay. Qilsak yolg'on ohu-oh, boshga tushganda kulfat, folbindan topsak panoh. Issiq sovuq qildirib, do'st dushmanga qassak choh, har xil qazo ofatni sababchisi bizmasmi? Yolg'on ildizin yoyib, ishonch gullari so'lsa. Ko'zlashib o'z manfaatin zaminga maddoh to'lsa. Qancha topsak kam bo'lib, xayolimiz pul bo'lsa. Borin shukrin qilmagan och ko'z banda bizmasmi? Orzu havas bahona kim uzarga to'y qilsak. Qo'shnimizdan qolmay deb dang'illama uy qursak. O'qitayin bolam deb dalloliga pul bersak. Vijdonimiz o'ldirgan hasad ko'ylar bizmasmi? Boyla quda bo'lay deb farzand ko'nglin so'rmasak. Tengi bilan tengi deb sevganiga bermasak. Manmanlikka qul bo'lib tuyg'ularin ko'rmasak. Baxtiga zomin bo'lgan qalbi ko'rlar bizmasmi? Oson boylik topay deb dushman bilan birlashsak. Mol dunyo deb, mansab deb qondoshlarla kurashsak. Tinchlik qadriga yetmay och bo'ridek talashsak. Qotgan tosh qalbimizni qotillari bizmasmi? Ko'rmay o'z nuqsonimiz o'zgadan kir qidirsak. Xirsning ortidan chopib do'st dushmanni kuldirsak. Oxiratdan qo'rqmayin insofimiz o'ldirsak. Qiyomatda do'zaxda yonguvchilar bizmasmi? Shaytonni dog' qoldirib uzib ketgan bizmasmi?